1930 yildan 1970 yilgacha Jyul Rime Kubogi Jahon Chempionati g'olibiga topshirildi. U dastlab oddiygina Jahon Kubogi sifatida tanilgan, ammo 1946 yilda kubokning nomi FIFA prezidenti Jyul Rime sharafiga o'zgartirildi. 1970 yilda Braziliyaning turnirdagi 3-chi g'alabasi ularga kubokni doimiy ravishda saqlab qolish huquqini berdi. Biroq kubok 1983 yilda o'g'irlangan va shu bilan qaytib topilmagan. Kubok o'g'rilar tomonidan eritib yuborilgan. 1970 yildan keyin FIFA Jahon Kubogi sifatida tanilgan yangi kubokni taqdim etdi. 7 mamlakatdan kelgan FIFA ekspertlariga taqdim etilgan 53 ta model baholanib, nihoyat italiyalik dizayner Silvio Gazzaniga ishi tanlandi. Yangi kubokning balandligi 36 cm bo'lib, 18 karatli oltindan yasalgan va og'irligi 6,175 kg'ni tashkil etadi. Kubokda ikki qatlamli qimmatbaho malaxit bor. Kubokning pastki tomonida 1974 yildan beri FIFA Jahon Kubogi g'olibi nomi va yili yozib kelinadi. Yangi kubok g'olib mamlakatga doimiy ravishda berilmaydi. Jahon Kubogi g'oliblari kubokni faqat o'yindan keyingi bayram tugagunga qadar o'zlarida saqlab qoladi. Bayramdan so'ng g'olib jamoaga asl nusxa emas, balki oltin bilan qoplangan ko'chirma nusxa beriladi. Jahon chempionati kubogi haqida qiziqarli faktlar. Kubok 18 karatli oltindan qilingan. 2038 yilga kelib kubokda yangi g'oliblar uchun joy qolmaydi, keyin ehtimol uni almashtirish kerak bo'ladi. Kubokning yangi versiyasini 44 yil ichida bor yo'g'i 6 ta davlat qo'lga kiritdi. Kubok dizayneri Gazzaniga 2 yil avval 95 yoshida vafot etgan. Kubokda g'oliblarning nomlari o'sha mamlakatning ona tilida yoziladi. 2006 yildan beri kubokning asl nusxasi g'olibga berib yuborilmayapti. U Tyurixdagi futbol muzeyida saqlanadi va faqat jahon turnesi, jahon chempionati qur'a tashlash marosimi va final o'yini vaqtida namoyish etiladi.